O'zga yurtda ariqdan olma oqmasa kerak, sahar turib issiq non yopmasa kerak, do'stlari bilan oshga bormasa kerak. Shuni sog'inganlarni o'zing asragin. Sog'inmaydi deysanmi, sog'inadi-da, yarim tunda turib olib og'rinadi-da, o'z yog'iga o'zi qovriladi-da. Ana shu insonlarni o'zing asragin. Jigarim, opamsiz vatandosh akam, Allohdan o'zga yo'q eng oliy hakam. Duodamiz, ko'zlaringiz bo'lmasin hech nam, aziz vatandoshlarni o'zing asragin. Ey Xudo, o'zingdan so'rayman shuni.